3 oy mobaynida sizlar bilan o'tkazgan namlarimiz, o'ylaymanki, mana shu kursimizda o'zinglarga nimadir o'rgandinglar va nimadir bera olgan bo'lsak, o'zimiz baxtiyor his qilamiz. Omad yor bo'lishini tilaymiz va sizlarga bizni o'zimizni sertifikatlarimiz bor. Birinchi sertifikatimiz mana Sanjar School dublyaj saboqlari va notiqlik kursi. Kim ismi? Marhamat deb qo'ying. Qiynalib nimasi deydi? Sizda manimcha. Yo'q, Feruza, man nima Fattohxon deb o'ylardimda. Man bilmasdim Fattohova ekanligingizni yoki Fattohovna ekanligingizni, man rostdan bilmasdim. Mana Fattohova Feruza Fattohovna sertifikat bilan Ha, yo'q, e. taqdirlandilar. Fattohovna, Fattohova. Ha, ikkalasi ham ekan. Qoyil, o'shanchil ekanda. Barakalla, rasmga tushib qo'ydik ularga. Olyapman. Ura. Классно. Hamma Tabriklaymiz. kursimizni tugatganlar xuddi mana shu fonda tushgan rasmga. Yo'q. E. Ha, o'sha kuni shuni yozib bo'lgandan Esda bormi? Sizlar shu fonda tushgan. shuni yozib bo'lgandan keyin olishadi. Ha, hamma shu fonda tushgan rasm. Eng qiyin shu ekanda, demak. Sizni yemirdik. O, rahmat. Taram taram. Sizga. Rahmat. Rahmat, rahmat. Baraka. Qizig'i ochib ko'ring endi. Rahmat. Kimniki qanaqa chiqqan ekan? Qani. Hammaniki o'ziga yarasha. Ye. Voy! Voy, gap yo'q lekin. Voy. Voy. O'zimnikini ko'rmay turibsiz. Voy. Voy, gap yo'q, rahmat. Original вообще. Chizirdingizmi erinmasdan? Rahmat, rahmat, rahmat. Rasmlaringizni topib berdik. Erinma. Dilshod? Ha? Sal yoshartirishgan endi. Yo'q. Oila, rahmat. Esdalik bo'ldi. Вообще zo'r. Katta rahmat. Kutilmaganda mana. Mana sovg'alar kutilmaganda mana shunaqa zo'r sovg'a olib keldinglar. Rahmat. Mana Dilshod Ertuganov. Yomon ham turinglar. Yonma yontiringlar. Qora bo'pti-da bu. Nega qora bo'ladi? Rahmat sizga. Rahmat. Цветной bo'lishi kerakmidi? Yo'q. Zo'r. Zo'r. Gap bo'lishi mumkin emas. Rahmat. Kutganimdan ham rasm Sal semirgan paytingiz ekan. topganinglarni qarang. Qayerdandir, qayerdandir topib chizib bergandir. Kelajakdagi ishlaringizga muvaffaqiyat tilayman. O'ylagan yaxshi niyatlaringizga erishib yuringlar. Mana shu dublyaj sohasida, mana shu qilmoqchi bo'lgan ijod sohasida Xudo xohlasa ulkan, ulkan zafarlarni, ulkan, ulkan muvaffaqiyatlarni qo'lga kiritinglar. Biz har doim ustozlar duodamiz, to'g'rimi? Har doim sizlar bilan birgamiz. Rozi bo'linglar. Sog' bo'linglar. Xayr. Chuqur nafas bilan aytdingiz. Rahmat sizlarga. Rahmat.